o'zbekiston va hindiston davlatlari o'rtasidagi do'stlik ikki hind o'zbek hamkorligidagi o'quvga bu yil qadim hinddiyorining utranchal shtati ranik hend provinsiyasidagi chaobatiya o'quv markazi mezbonlik qildi o'quvda dastlab o'zbekiston respublikasi mudofaa vazirligi va hindiston armiyasi vakillarining o'z mamlakati haqida ko'rgazmali taqdimotlari o'tkazildi ikki davlat harbiy xizmatchilari barcha mashg'ulotlarni birgalikda o'tkazishga urg'u qaratishdi hamkorlikdagi o'quvning asosiy bosqichigacha o'zbek va hind harbiylari qurol aslahalarning taktik texnik xususiyatlarini o'rganish ekstremal sharoitlarda yashovchanlik shahar sharoitida yaqin masofada jang olib borish avtomagistrallar va aholi yashash punktlariga kirish yo'llarida qo'yiladigan mobil blok postlarda xizmatni tashkillashtirish shubhali buyumlar va terrorchilar aniqlanganda ularni zararsizlantirish o'rmon hududida terrorchilarni qidirib topish va zararsizlantirish bo'yicha nazariy va amaliy mashg'ulotlarni olib borishdi aytish joizki bunday o'quvlar nafaqat harbiy xizmatchilarning bilim va ko'nikmalarini yanada oshirish balki xalqlar o'rtasida do'stlik aloqalarini mustahkamlashga ham xizmat qiladi do'stlik ikki mashg'ulotida biz bilmagan narsalarni o'rgandik biz ularga o'rgatapmiz ya'ni ikki tomonlama do'stona tajriba almashish amalga oshirilmoqda hozir hozir hindiston armiyasi bilan birgalikda jangovar tayyorgarlik olib bormoqdamiz bunda bizlar o'zimizning merganlik mahoratlarimizni ko'rsatmoqdamiz noqonuniy qurollangan bo'linmalar bilan qo'lga olingan xalqni qutqarish asosida kichik tajribalarni o'tkazdik men bundan o'zim uchun juda katta ko'nikmalar olmoqdaman mashg'ulotlar mobaynida ham ikki davlat harbiylari ishtirokida jamoaviy sport o'yinlari tashkil etildi hamkorlikdagi o'quvning asosiy bosqichida o'zbek va hind harbiylari aralash tarkibdagi seksiyalarga bo'linib ko'plab o'quv joylarida harakat olib borishdi bunda tog'li hududdagi qishloq sharoitida shartli terrorchilar aniqlandi qurshab olinib yo'q qilindi mashg'ulotlarni jangovar vaziyatlarga yaqinlashtirish maqsadida hindiston armiyasining maxsus o'quv quroli va sensorli nishonlardan foydalanildi bo'lib o'tayotgan o'quv mashg'ulotimizda berilgan qurol va o'q dorilarni bizning shaxsiy tarkib mohirlik bilan tez o'zlariga o'zlashtirib oldi hindiston bilan o'zbekiston o'rtasida do'stlik ikki o'quv mashg'ulotda tajriba almashmoqdamiz xulosa o'rnida aytganda o'tkazilgan hamkorlikdagi o'quv ikki davlat qo'shinlarining xalqaro miqyosdagi xavf xatarlarni birgalikda bartaraf etish layoqatini takomillashtirish tajriba va mahorat almashish imkoniyatini berdi